Nimasi bor? Bolgarkalar bilan yuradi hozir. Bolgarka. Temir qafasdan ham yeb ketadi. It qulub haligi bittasi katak qilib kodli qulub borib buraydigan. Aynaqani qo'yibdi-da, iti kelib qarab o'tiraveramizda. U tulki kelsa ochib berar ekan. O'sha 20, 30, 17, 12 qilib terib hali birovicha bor qulubni ochib berar ekanda tulki kelsa. Qo'yga bo'ri kelsa ko'tarib devordan olib o'tib, o'sha so'ydi bo'yigacha ko'tarib borib, aka bu safar sal oriqroq bo'lib qoldi. Keyingi Ramazonda kelib iftorni chiroyli qilib beraman. Ha, aytdim haligi it uyga qochib kirganda. It kirib sandalga o'tirib olibdi. Oq sariqdan kelgan itimish. O'zini itiga o'xshamish bo'yvoshiyu, it oq sariqmishda. Bizni it targ'iladi-yu deveramish. It qilaverib ovoz chiqmasmishda. O'ta qo'rqib ketganda ovoz pardalar yopilib qolar ekanda. Keyin tashqariga qarab bala qilaveramiz. Tashqariga chiqsa ena bola bo'ri kelgan ekan. Bolasi sal balandroqda chiqib qarab turgan ekan. G'iychi shunday chiqqan. Aba kimdir chiqdi deb. Bo'rini enasi ham shug'ullanayotgan qo'yni tashlab ketdi qizim deb. Ikkovsi qochib ko'chaga ketmon ko'tarib quvib chiqsa qishloqda eng zo'r it ko'chada qarab turgan. Orqasi yalinib ketayotganmish. Oya bu safar g'alati bo'lib qoldi. Uzr. Keyingi safar kelsangiz ko'chaga olib chiqib turaman. Qo'y. Ya, yalinib ketayotganimiz qo'yni ko'chaga olib chiqib turaman. Shu yerda qo'y tanlab olib ketaverasiz. Bo'ri hayib sizga uka. Hayib. Sizga ishonib keluvdi deb bo'ri oldinda ketayotgan. Sharmanda qildim. Endi pochchangizga nima bo'ldi? Pochcha endi so'ydi bo'yida ichib o'tirgan pochcha. Och qoringa urib olaylik, tagida qolib ketsin deb. Bo'rini erkagi endi so'ydi bo'yida yurg'un yoqib ichib o'tirgan. Ha, oyam bilan o'sha singil kelganlar qo'yga. Borsang olapar it bor, bittasini shu orqalab mashinagacha olib kelib beradi. Meni aytasan deb. Ha, telefon qilib qo'yganman. U 3-4 ta kutib olgan. Hali o'sha uyni egasi itga bu yerdan targ'ilingizni o'chiring degan ekan. Uyga kirib olgan joyi ekan. Endi u bo'ri ketgandan keyin u it ovqat yemasmish. Istimalab yotib qolibdi. Endi yettita xonadondan tirikdontilar ichirib tepaga qarab yotqizib mana yerga qo'rg'oshin quyib ko'chaga yumalatib keyin o'ziga kelgan. Shunaqa.